Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazinda zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Allah Azze ve Celle bandalarga türlü nimetlerini ata kıldı. Sağlık, boylik, mansab, farzandlar, güç kuvvet. Elbette bunlar Allah Teala'nın ülkenin inamları. Kur'an-ı Kerim insanların da kadri kıymetini bilgileştiğinde biz ayet-i ötken bu dünya matahlarını brantasına itimat kılmadı, suyanmadı. Bir bandanı ikinci bandadan martabası balatligini İman bilen, ilim bilen, amel bilen belgiledi. Estağfirullah. Amman huwa qanitun ana al-layli saciden ve qaiman yahzarul ahirete ve yarju rahmete rabbih. Kul hal yastavil lezine ya'lamuna vel lezine la ya'lamun. İnnama yetezekkeru ulul albab. Bana Rabbimiz Subhanahu ve Teala'nın nazdida kaysi banda başkalardan afzal. Nimasi bilan bir banda boshqa bandalardan afzal bo'ladi? Yoki kechalari sajda qilgan va qiyomda tik turgan holda to'at ibodat qilguvchi, oxiratdan qo'rqadigan va Parvardigorining rahmatidan, marhamatidan umid qiladigan kishi bilan kufr isyonga g'arq bo'lgan kimsa barobar bo'lurmi? Ayting, biladigan zotlar bilan bilmaydigan kimsalar barobar bo'lurmi? Dar haqiqat faqat aql egalarigina pand nasihat olurlar. Biladigan zotlar bilan bilmaydigan kimsalar barobar bo'lurmi? Hargiz barobar bo'lmaydi. Albatta ilm martabasi birodarlar eng oliy martaba. Iymon yo'liga yurgan har bitta banda mana shu qo'ygan qadami ilmga asoslangan bo'lishi kerak. Agar mana shu haqqa qadam bosib ketayotgan odamni birinchi qadamidan oxirgi qadamigacha unga İlim hamroh bo'lmaydigan bo'lsa birodarlar, bu odam to'g'ri yo'lda sobit tura olmaydi. Chunki ilm insonni to'g'rilab turadi. Chunki odam bolasi borki xato qiladi. Toyilib ketishi bor, o'nga, so'lga og'ib ketishi bor. U to'g'ri ketyapman deb o'ylaveradi. Agar ilm bo'lmasa, og'ib ketganligini sezmay qoladi. Allohning roziligiga to'g'ri olib boradigan yagona yo'l bu ilm yo'li. Allah Azze ve Celle Muhammed Aleyhisselam'a hitap kılıp şunu dediydi. Estağfirullah. فَتَعَالَ اللّٰهُ الْمَلِكُ الْحَقِّ وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ مِنْ قَبْلِ اَنْ يُقْضَى اِلَيْكَ وَحْيُهُ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. Hak padişah Allah yüksekdir. Ey Muhammed Aleyhisselam, sizge Kur'an vahiyisi bitişiden ilgari kıraat kılışke şaşmayın. Ve ayting, parvardigarım, ilmimni yanada ziyoda qilgin. Qur'onda bittagina oyat bor, Alloh taolo ziyoda qilgin degan oyat. Ya'ni bandaga Alloh taolo mana shu narsamni ziyoda qilib ber deb so'ragan bitta narsa ilm. Bironta bir o'rinda Parvardigor umrimni ziyoda qilgin, pulimni ziyoda qilgin, mansabimni, quvvatimni ziyoda qilgin degan chaqiriq yo'q Qur'onda. Faqatgina va qur robbi zidni ilma. Ey bandalarım, Parvardigor ilmimni ziyoda qilgin deb so'rayinglar deyapti. Qolgan narsani ziyoda qil deb so'ra degan emas Alloh taolo. Shundan bilsak bo'ladi ilm qanchalar ulug' martaba. Imomul Junayd aytadi. Allohga olib boradigan yo'llarning hammasi haloyiq uchun to'silgan. Faqat Rasulullohning yo'liga ergashgan insonlar uchun ochiq. Ya'ni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning yo'lini ushlamaptimi? Bu odam har qancha aqlli bo'lsin, har qancha chiranmasin, Rasulullohning yo'lini ushlamagan odam Alloh taoloning eshigini oldiga yo'lni topa olmaydi. Qo'limizda birodarlar kitob va sunnat turibdi. Mana shu ikkita narsa siz bilan bizning dinimizning manhaji, siz bilan bizning hayotimizdagi dastur. Qilayotgan ishlarimizni mana shu ikkita narsa bilan, kitob va sunnat bilan o'lchashimiz kerak. Chunki inson hozatik qilayotgan ishini to'g'ri deb qilaveradi, qilaveradi, og'ib ketganini bilmay qoladi. Agar ilmi bo'lmaydigan bo'lsa. İlim uning yo'lini to'g'rilab turmasa, adashib ketishligida shubha yo'q. Chunki nafsi bor, shaytoni bor, dunyoning fitnasi bor.
Agar oxiratning haqida g'am qilsang birodar, abadiy saodatni, najotni g'amida yurgan bo'lsang, amallaringni kitobi sunnat bilan to'g'rila. Endi kitobi sunnat bilan to'g'rilashlik uchun avval u kitobi sunnat ilmidan xabardor bo'lish kerak. Kitobi sunnatni o'zimizga andoza qilib, o'lchov qo'yishimiz uchun avvalambor ularni o'rganishimiz kerak. Chunki kallangizga kelgan har bitta fikr to'g'ri bo'lavermaydi. O'yingizga kelgan har bitta fikr kitobi sunnatga tushavermaydi. Aqlingizni ham, fikringizni ham mana shu ikkita narsa bilan to'g'rilab olishingiz kerak, kitobi sunnat bilan. Mana Alloh taolo siz bilan bizni tavba qilishga buyurgan. O'zi tavba qilish uchun ham ilm kerak. Nima uchun? Qilgan ishingizni gunoh ekanligini bilsangiz keyin tavba qilasiz-da. Qilayotgan ishingizni gunoh ekanligini bilsangiz tavba qilasiz. Agar gunohda bilmasangiz nimaga tavba qilasiz? Demek, tavba qilishlikning birinchi bosqichi, birinchi qadami nima ekan? İlim. Akalar, ilim bo'lmasa musibat. Odam halol bilan haromni farqiga borsin. Nima mumkin, nima mumkin emas bilsin. To'g'ri va noto'g'ri degan narsalardan ajratib olsin. Shunda nimani qabul qilish kerak, nimani qabul qilmaslik kerak, shunda farqiga boradi. Ulamolar aytishadi, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge iqtido qilmasdan her bitta qilgan ishing bu seni havoyi xohishing, havoyi nafsing. Yo Rasulullohni sunnati bilan, u zotni bergan ilmi bilan birga bo'lasan yoki havoyi nafsing bilan. Uchinchi yo'l yo'q. Aytiladi, sunnatga ergashilmasdan qilingan har bitta amal botil bo'ladi. Demek sunnatni bilishlik kerak. Payg'ambarimiz sallallohu aleyhi ve sellemning siyratlarini o'rganishlik kerak bo'ladi. Modomiki payg'ambarimizni qilgan har bitta ishi bizga shariat ekan, har bitta buyrug'i qaytarg'i shariat ekan, har bitta bir fe'li so'zi shariat ekan, u zotni sunnatini o'rganishimiz kerak. Siyratini o'rganishimiz kerak. O'tirib ko'rishlik sunnatmi yoki tikka turib ko'rishlik sunnatmi? Bizga o'tirib ko'rishlik sunnat degan xabar keldi. Demek majlisda o'tirganimizda bir akalarda o'tirib ko'rishdik. Sunnatga amal qildik. Yaxshi. Endi jo'ralar o'tiribmiz 20 ga kirgan, 25 ga kirgan yigitlar. Kelinglar yigitlar deb duo bergani dadasi kirdi. 20 ga kirgan bolalar, keling hoja aka deb o'tirib ko'rishyapti. Ali osoqol hamma bilan ko'rishib chiqib, o'tirib duo berib chiqib ketdi. Chiqib nima deydi? Nima deydi? Jo'ralaring beodob ekan deydi. Dada sunnat bu deydi. Bolam, beodoblik sunnatmi deydi. Turib ko'rishay desa, tarki sunnat bo'lib qoladi. O'tirib ko'rishay desa, beadablik bo'lyapti. Savol. Nima? Sunnat beadablikmi? Yo'q, beadablik emas. Ayni odob sunnat. Sunnat bu odob, odob bu sunnat. Siz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bitta hadisini eshitdingiz. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın şu masalada etken başka hadisi yan var, onu bilmiyorsunuz. Resulullah'ın hayatında bir mavkif var, vakıya var, onu bilmiyorsunuz. Şunu yapsınız mı? Bitti hadiste, ya ki bitti nesane eşit vaptırıp, şu bilen tohtavayan adam muamma gekirip kalışı mümkün. Bana Kureyze'nin üstünden hüküm çıkarışı için, Resulullah, Mescid-i Nebevi'de cerahatlarını biatken Sa'd ibn-i Muaz'ını ap geltirdiler. Bu uluk sahaba, ana şu ulağın minişke yaramaganıdı, jarohati tufayli nasil kega solib bizitildi. Shu eshak ustiga qo'yib olib kelishdi. Hamma ansorlar o'tirishganida Rasululloh Sa'd ibn Muoz kelganida qumu li sayyidi qomikum dedilar. Qavmingizni sayyidi uchun turinglar o'rninglardan. Ha, turish ham sunnat ekan-a. Kelgan odamning hurmati, e'tibori, mavqifiga munosib muomala qilib turishlik ham sunnat ekan. Demek siz fakat gene oturup görüştük sünnet degen gapni eşit durup ikinci sünnetten havariz bulmasa bir adabliydi kıp durup sünnetke amal kıl yapman değilsiniz. Bana şu nesini ilim değil adı buradalar. Çünkü şu buradalar ilim o siz bilen biz bilgenle narsamaz. İlim biz işi biz örgenge narsa ilimde deli bir faizlidir, yarım faizlidir eteli ki beni bilgenimden köre bilmegenim köprak. Bu sünnette bir zaman uçraştık ki misalda oturup görüştük hem sünnet eken, turup görüş hem sünnet eken. Enzilin nesem, enzilin hem de genel Resulullah başka hadislere de adamlarını
özlerine layık bo'lgan joyga o'tkazinglar. Yani odamlarda o'ziga yarasha muomala qilinglar degani. Masalan yurtni rahbari keldi. Qavmni bir peshvosi ulug'i keldi. Mana shu qishloqni oqsoqoli keldi. Oqsoqol yuring oldiga. Sahobalar Alloh bilan qanday muomalada bo'lishgan? Husni odobda, haybat va davomiy muroqobada. Muhammad alayhissalom bilan qanday muomalada bo'lishgan? Sunnatni ushlash va ilmni o'zlariga lozim tutish bilan. Allohning avliyolari bilan qanday muomalada bo'lishgan? Ularga xizmat qilish bilan, ularni hurmat qilish bilan muomala qilib turishgan. O'zining oilalari bilan qanday muomalada bo'lishgan sahobalar? Go'zal xulq bilan, husni muomala bilan. Birodarlari bilan qanday muomalada bo'lishgan? Ochiq yuz bilan, bashoshat bilan. Johillar bilan qanday muomalada bo'lishgan? Ularga rahmli bo'lish bilan, duo bilan. Uchinchi, kimlardir g'ibat qilsa, kimdir nojoya muomalani qiladigan bo'lsa, Allohni tanigan odam ularni qarg'amasdan, ularga bir rahmdil bo'lib, ularga rahmi kelib, haqqiga duo qilib qo'yishlik kerak. Parvardigor insof bergan bularga ham. Sahobalar o'zlarining nafsi bilan qanaqa muomalada bo'lishgan? Nafsiga muxolif bo'lishgan. Nafsi xohlayotgan ishni teskarisini qilishgan. Shayton bilan qanaqa muomalada bo'lishgan? Shaytonni o'zlariga dushman deb bilishgan. Yana aytiladi, kim o'zining nafsiga so'zida, fe'lida sunnatni amir qilib olsa, so'zi hikmatli bo'ladi. Kim o'zini nafsiga havosini amir qilib olsa, bid'atni gapiradi. Astag'fir billah. Qul ati'ullohi va ati'ur-rasul fa in tawallaw fa innama alayhima humila va alaykum ma humiltum va in tuti'uhu tahtadu. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ Ayteyim, Allah'a boyunsunuz ve Peygamber'e boyunsunuz. Şimdi eğer yüz ögürsenizler, bas Peygamber zimmesi de özüge yüklengenlerse vardır. Sizlerin zimmenizde ise, özlerinizde yüklengenlerse, Peygamber'e boyunsunuz vardır. Eğer onge boyunsunsanız, hidayet topursuz. Eğer Peygamber'e boyunsunuzlar, keyin hidayet topasızlar. Payg'ambar zimmasida faqatgina yetkazib qo'yishlik bor. Oyatning dalolati qat'iy. In tuti'uhu tahtadu. Agar unga itoat qilsanglar, bo'yinsunsanglar, shunda to'g'ri yo'lda bo'lasizlar. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga. Yana aytiladi, ilm boshliqdir. Xavf esa yo'llovchidir. Ilm boshlaydi, xavf sizni yo'llaydi. Nafs mana shu ikkitasining o'rtasida qaysarlik qiladi. Nafs qaysar narsa bo'ladi. Aldaydigan bo'ladi, itoatsiz bo'ladi. Undan ehtiyot bo'lish kerak. Agar insonning ilmi Allohga yetaklasa, Alloh bu bandani musibatlardan saqlab qo'yadi. Chunki Robbimiz subhanahu va taolo aytayaptiki, ustingizga nima musibat kelsa, bu o'zingizlar qilgan ish tufayli yetadi dedi. Mana buni bildingiz siz, shu ilmdan xabardor bo'ldingiz. Demak, nima xato bo'lsa sizdan shunga musibat kelar ekan. Endi mana shu ilmingiz sizni shu xatoni qilmaslikka olib boradi, binobarin Alloh tomonidan musibat kelmasligiga sabab bo'ladi. Allohni sizga tanitadigan ilm ustingizga keladigan musibatlarni daf qiladi. Agar insonning ilmi Allohga yetaklamasa, Allohdan qo'rqishlikka olib bormasa, Alloh taolo bu bandani ustiga musibatlarni yuboradi. Nima uchun? Nima uchun musibatni? Allohga kerakmi musibat yuborish? Yo'q. Bu bandani Alloh taolo o'zini eshigini oldiga olib kelishligi uchun. Solih bo'lgan, qo'lidan kelganicha taqvoda qilayotgan, xatolardan uzoq bo'layotgan bir mu'min bandaga musibat kelsa, bu bitta bir holat. Gunoh ma'siyatga botib ketgan bitta banda ustiga musibat kelsa, ikkinchi holat. Birinchi holatda Alloh solih bo'lsa ham Alloh ustiga musibat bergan bo'lsa, bu uning darajasini ko'tarishligi uchun berildi. Ikkinchi holatda fosiq, fojir bo'lib turganda ustiga musibat kelsa, Alloh bu bandani o'zining eshigiga qaytarishligi uchun berdi. Ikkala holatda ham musibat iymoni bor mu'min odam uchun foyda bo'lyapti. Bittasini gunohdan to'xtatishiga, ikkinchisini darajasini ko'tarilishiga. Qarangda payg'ambarimiz aytganlardek, ajabali amril mu'min dedilar Rasululloh. Mu'minning ishiga hayronman.
Yaxshilik kelsa ham uni foydasiga, yomonlik kelsa ham uni foydasiga. Yaxshilik kelsa shukr keltiradi, Alloh rozi bo'ladi. Musibat kelsa sabr qiladi, unda ham Alloh rozi bo'ladi. Bu faqat mo'minga berilgan fazilat. Demak, siz Allohning eshigiga iymoningizdan, Allohga bo'lgan muhabbatingizdan kelib chiqib yaqin kelasiz yoki Alloh tomonidan berilgan musibat tufayli Allohning eshigiga qaytasiz. Allohga muhabbatingizdan kelib chiqib turib Allohning eshigiga yaqin kelasiz ixtiyoringiz bilan yoki Alloh tomonidan kelgan balo tufayli majbur kelasiz Allohning eshigiga. Qaysinisini martabasi balatroq? Birinchisimi? Biz qaysi bilan keldik? Qaysi yo'l bilan keldik? İxtiyorimiz bilanmi? İxtiyoringiz bilan kelganligingiz birodar, bilib qo'ying, juda ko'p balolarni ustiga kelishingizni to'sib turibdi. Shuning uchun aytibdi: "Va ma asobakum min musibatin fabima kasabat aydikum va ya'fu an katir." Nima musibat kelsa, o'zingni qilgan ishing tufayli keldi, ya'ni men ko'pini kechirib turaman. 10 ta xato bo'ldi, bittasiga Alloh jazo berdi. Shu bilan 10 tani yubordi. Agar har bittasiga yuborganda musibatda avariya olib ketib tirik qoldi, esini yig'madi, bir dardni berdi Alloh taolo, yana qaytardi, esini yig'madi. Bular bari signal edi. Lekin nima qilmadi uni? Tushunmadi. Allohga muhabbating, iymoning sababli kelganing qayoqdayu, musibat sababli yaqin kelganing qayoqda. Ulamolar aytishadi, Allohning shifoxonasida, Alloh taoloning aptekasida dorilar juda ham ko'p. O'sha dori achchiq bo'ladi, lekin ichishlik kerak kasaldan qutulishlik uchun. Shuning uchun Alloh taolo siz bilan bizga mana shunday bir musibatni bersa, bu bir achchiq doriga o'xshar ekanki, o'shini ichsak tuzalamiz. Millionlagan sabab tufayli insonning hayoti jahimga aylanib ketishi mumkin. Shuning uchun agar insonning ilmi shu insonni Alloh tomonga yetaklasa, Alloh bu bandasini qalbiga sakinatni ato qiladi. Yaxshilik kelganda ham xotirjam qalbi, musibat kelganda ham xotirjam qalbi. Gunohlarimga kafforat bo'ldi. Buni bir hikmati bor. Bu ish bejiz bo'lmadi. O'zimdan bir o'tib qoldi-da deydi-da, o'shini ham xotirjam. Chunki gunohlarga nima bo'ldi? Kafforat bo'ldi. Ilm. Ilm tufayli birodarlar inson o'zini adashganini anglaydi, johilligini anglaydi. Shunda Allohdan qo'rqadi va mana shu qo'rquvi Allohning dargohiga yetib keladi. İlim ikki xil bo'ladi. Alloh subhanahu va taoloning o'zidan olingan ilm, mahluqotlardan olingan ilm. Biz barhayot hay bo'lgan, abadiy hay bo'lgan Xoliq subhanahu va taolodan ilm olamiz. Endi Allohga iymon keltirmaganlar o'zlariga o'xshagan odamlardan ilm oladi. Odamlarning ilmlari bir-birlaridan bo'ladi. Biz Allohdan olamiz ilmni. Bu koinot haqida birodarlar dunyo hayotini nima ekanligi haqida odamlar ham fikrlarini bildirib gapirgan. Bu dunyo hayoti deb turib filosoflar bor, allomalar, donishmandlar bor. Dunyo hayotining nima ekanligi haqida odamlarni gapirgan gaplari ham bor. Endi mana shu dunyo hayotini yaratgan Alloh taoloning ham gapirgan gapi bor. Dunyo hayoti nima ekanligini odamlarning gapidan o'rganamizmi? Yoki shu dunyoni yaratgan Allohning gapidanmi? Yana kimdir aytishi mumkin. Kitobi sunnat turganda boshqa narsani nima qilaman? To'g'ridan to'g'ri ikkalasini olib ketaveraman. Birodar, agar sen kitobi sunnat ma'rifatiga, ilmiga beparvo bo'ladigan bo'lsang, sen g'irt johil odam ekansan. Kitobi sunnat turganda qolgan narsani nima qilaman deyotgan bo'lsang, bu ilmda nimaligini tushunmabsan. Sen aytayotgan so'zing g'irt johillik so'z. Sen bilan menga Rasulullohning hadislarini yetkazib bergan insonlar olimlar bo'lmaganida sunnatni nimaligini qayerdan bilar edik? Rasulullohning qilgan ibodatlari, ulamolar ana shu ibodatlarni siz bilan bizga naql qilib bermaganida qayerdan olar edik? Tushundinglarmi? Kitobi sunnatni o'zi yetadi degan odam g'ir johilni so'zini aytayapti. Sen eplolmaysan kitobi sunnatni o'zini ushab amal qilib ketgani. Men bu ilmlarni o'rganmayman. Sababi meni qalbim toza, Qur'on bilan hadis turibdi, shu bilan ketaveraman. Adashasan birodar. Adashasan. Modomiki sen Allohning roziligini xohlar ekansan, Allohning dinida haqqi yo'lda turishingni xohlar ekansan, Allohning shariatida mahkam turishni xohlar ekansan,
Kur'an ve sünnetini siz bilen bizge talim bergen şari ilimlerine mahkem işleştiğimiz gerek. Ulamalar yolunu işleştiği gerek. Eğer bana şu Kur'an'ını kandı etçünüş gereğine örgüt adı adamdı, kabul kumasayın. Sünnetini nime ekenliğini sen örgüt adı adı alımlarını yapını çekeye sürü adı adı bu sen. Nime bilen kolasan, bilesem mi? Nafsim bilen kolasan. Havayim bilen kolasan. Falsafem bilen kolasan. Fikrim bilen kolasan. Bu halatta anık adaşasan. Mana hozir sizlarga men o'tirib salom berishlik bilan turib salom berishlikni aytdim. Agar siz tikka turib ko'rishlik ham sunnat ekanligini bilmasangiz, o'tirib ko'rishlik sunnat desangiz, shu sunnatni o'rgatadigan ulamolarni inkor qilsangiz, hadis oyat yetadi degan bo'lsangiz, tushunyapsizmi qana xatarga kirib qolasiz? Alloh taolo aytadi, astagfirullah, fadalikumullohu robbukumul haqq, famaza ba'dal haqqi illa dalal, fa anna tusrafun. Bas mana şu Allah haqiqi parvardigoringizdir. Haqiqatdan keyin esa faqatgina yo'ldan ozishlik bor. Oshkora ilm va maxfi ilm. İlim ikki xil bo'ladi. Oshkora va maxfi ilm. Oshkora ilm o'zi uchga bo'linadi. Birinchisi 5 ta his qilish a'zolari bilan o'rganiladigan ilmlar. Ayrim ulamolar bu ilmni hissiy ishonch deb atashadi. Ko'zimiz bilan ko'ramiz. Jasadimiz bilan haroratni his qilamiz, quloqimiz bilan ovozni eshitamiz. Demek, his qilish a'zolari bilan bilib olinadigan narsalar, bular hissiy ishonch deyiladi. Ilmni birinchi ko'rinishi. Bundan tashqari, inson ta'lim orqali o'rganadigan ilmi, ma'rifat ham bor. O'qib eshitib. Astagfirullah. Inna fi zalika ladhikro liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Albatta bunda ogoh qalb egasi bo'lgan yoki o'zi hozir bo'lgan holda quloq tutgan kishi uchun eslatma ibratlar bor. Oshkora ilm birinchisi hissiy ilm, ikkinchisi eshitish orqali o'rganiladigan ilm, uchinchisi aqliy istidlol. Inson aqlini ishlatib, tafakkur qilishi bilan topadigan ilmi. Demek hissiy xulosa, xabariy xulosa, aqliy xulosa. Hissiy ilm, habari ilm, aqli ilm. Demek oldimizda oshkora va maxfi ilm turibdi. A'zolar bilan his qilinadigan, eshitib o'rganiladigan, aql yurgizib o'rganiladigan ilmlar hamda istinbot orqali keladigan, tajriba orqali o'rganiladigan ilmlar. Man amila bima alima awrasahu Allohu ilma ma lam ya'lam. Bizi mana shu silsila darslarimizdagi ikkita hadis asosiy. Birinchisi nima edi? Man arafa nafsahu arafa robbahu. Kim özünü tanısa keyin Rabbisini taniydi. Kim özünü tanısa keyin Rabbisini taniydi. Biz özümüzü, siz bilen bizge özümüzü tanıtadigan ilimni o'rganyapmiz. İkinci hadis mana şu hadis. Kim bilgen ilmiga amal kısa, bilgen ilmiga amal kısa, Allah Taala o insan bilmegen ilmini haberini unga nima qiladi? O'rgatadi. Biz bilgen ilmimizga amal qilyapmiz mı yok mu? Demek ilim martabasını okuyapmiz birodarlar. Hop. Ötken dersimizde ilim ve hal degan iki tane sene o'rgandik. İlim yaxshi ekan mı? Hal yaxshi ekan mı? İlim yaxshi ekan. Hal bu insan özünü saodatli his qiladigan, saodatni his qiladigan holati ki nafsi holati xotirjamlikda. Aytdik hal İnsanlı fakat özü üçün verilgenlerse hal fakat senge fayda kıladı. Yan başındaki faydası yok. Onu örgütamıysan, onu ulaşamıysan, onu satamıysan o fakat senge fayda kıladı. Ve ettiği hal daim bir hılbı mıydı? Hal özgürüp duradı. Ama ilim ise Allah Azze ve Celle'nin razılığı üçün halis örgütülgen ilim. Eğer insan bana şu ilim gelirse Allah onge ilim diyen biradı. Boyagi halat diyen biradı. İlim Osmonda ichida suvni to'ldirib ketayotgan yomg'irli bulutga o'xshaydi. Yomg'irni tashab ketar ekan, suvni tashab ketar ekan, tog'i toshga, cho'lga, daraxtga tegadi, butun borliq foydalanadi. Shuning uchun inson o'zini holatini la zo'r qilib, o'zini ruhoniyati bilan ovora bo'lib, hech kim bilan ishonmasdan bir joyda ibodatini qilib o'tirganligi qayg'idayu. Ilm o'rganib turib, millionlagan odamlarning qalblaridan o'rin olgan qadi.
Birodarlar, ilim holdan afzal bo'ladi. İlim holdan afzal bo'ladi. Aytdik, kishi bilgan ilmiga amal qilsa, Alloh taolo u bilmagan ilmlarni unga nima qiladi? O'rgatadi. İlim majlisida o'tirdingizda nomahram ayolga qarashlik harom ekanligini bildingiz. Gap tashishlik yomon narsa ekanligini bildingiz. Qo'yingki gunoh amallarni qilmaslik kerakligini bildingiz. Endi shu bilgan ilmingizga amal qilsangiz, Alloh sizga bir o'zini marhamatini ato qiladi. Nima edi u? Maxfiy ilmni beradi. Maxfiy ilmni beradi agar bilgan ilmingizga amal qilsangiz. Mana ikkinchi ilm. Birinchisi oshkora ilm, ikkinchisi maxfiy ilm. Maxfiy ilm qalb ilmi. Bu haqida bir so'z juda ham bir ajib go'zal bo'ladi. Oshkora ilm olish uchun madrasa kerak, mutoala kerak, yodlash kerak, eshitish kerak, imtihon qilish kerak. Endi mana shu o'rgangan ilmimizga amal qiladigan bo'lsak, Alloh taolo mana shu maxfiy ilmni siz bilan bizga ato qiladi. Bilasizmi, bu maxfiy ilm qaysi qalbga beriladi? Qaysi qalbda paydo bo'ladi bu ilm? Bu pokiza qalblarda bo'ladigan, pokiza qalblarga kelib o'rnashadigan ilm. Alloh taolo Qur'onda aytadi-yu, astagfirullah, la yamassuhu illal mutahharun. Alloh taolo aytayapti, Qur'onni faqatgina pokiza insonlargina nima qiladi? Ushlaydi. Qalb ilmi sizga kelishligi uchun, maxfiy ilmga ega bo'lishligi uchun qalbingiz pokiza bo'lishligi kerak. Oshkora ilmlarda narqi kitob, domla, madrasa, mutoala, takrorlash, yodlash, ekzamen. Narqi shu. U naqd to'lasangiz, bu ilmni natijasi kallangizda qoladi. Qalbga beriladigan maxfiy ilmni narqi pokiza qalb. Pokiza qalb kimda bo'ladi? Pokiza jasad egasida. Jasadingizni haromdan tozaladingiz, qalbingiz pokiza bo'ldi, bilgan ilmingizga amal qildingiz. Endi sizga Alloh taolo maxfiy ilmni beradi. Alloh taolo aytadi: "Ey bandam, uzoq yillar, ko'p yillar davomida xaloyiqning ko'zi tushadigan joyingni tozalading. Qayeringni? Jasadingni tozalading. Mening nazarim tushadigan joyingni tozaladingmi?" Alloh taolo sizlarning suratlaringizga, jasadlaringizga qaramaydi, dedilar Rasululloh. Sizlarning qalblaringizga va amallaringizga qaraydi. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün, kıyamet gün. Şunday gün ki, insanın ne malı dünyası, ne bala şakası fayda vermiydi yan gün. Bu nasalar fayda vermiydi o günde. O günde ne fayda verirdi? Eğer ana şu gün ki insan pakize kalbiyle geyen olsa, kalbini pakize kılıp borgen olsa, şu kalbi onge fayda verirdi. Men namoz o'qimaganimda zato dilim toza, eshitgansizlar-a? Lekin bu gapni gapiradiganlar ozayib ketdi, alhamdulillah. Chunki pokiza qalb egasi agar haqiqatdan pokiza bo'lsa, amal qilar edi. Bu ilm, maxfiy ilm, toza jasadlardagi pokiza qalbdagina paydo bo'ladigan ilm. Toza jasad nima edi? Harom yemagan jasad. Ya sa'at atib mat'amaka takunu mustajaba da'va. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Sa'd ibn Abi Waqqosga: "Ey Sa'd, taomingizni, luqmingizni poklang, duosi mustajob odamlardan bo'lasiz", dedi. Tushunyapsizlarmi? Duoingiz mustajob bo'ladigan maqomga yetsangiz, demak, ulug' narsaga erishdingiz. Katta narsa berildi. Endi katta narsaga erishlik uchun katta mehnat qilish kerak. Luqmani halol qilishlik demak oson ish emas ekan birodarlar. Ma'qulmi? Bismillah deb yesangiz halol bo'lib qolarmidi hamma yo'q. Roziman deb bergan bo'lsangiz halol bo'lib qolmaydi. Rozi olib beradi, majbur bo'lgandan, mustor. 10 so'mlik telefonni olib keladi, 9 so'mga olib 10 so'm sotasiz. 1 so'm foyda qilardingiz. Endi bir odam keldida pulga muhtojligidan 7 so'mga berishgan rozi bo'ldi. 5 so'm bersangiz olaman deysiz. Deganda rozi olib beradi. Olib siz 10 so'mga sotasiz. U rozi olib berdi, to'g'rimi? Shu pul halolmi sizga? U noilojlikdan rozi oldi-da uchi. U mustorni savdosi deyiladi. U rozi olib berganda ham harom bo'ladi sizga. Endi bunaqa harom deb qo'yib turib, savdoda yolg'on deb gapirib qo'yib turib,
Xitoydan asosan koreyski deb sotib turib, endi namoz o'qiydi yana. Maxfi ilmga, qalb ilmiga erishligi uchun birodarlar inson riyozatda bo'lish kerak. Xolis riyozatda. Riyozat nima? Riyozat Allohni zikri, nafil namoz, qiyomul layl, Qur'on tilovati, mahluqotlar xizmatlari. Mana shu ishlarni ulamolar riyozat deydi. Xolis riyozat. Odamlarning xizmatida turishlik ham riyozatga kiradi. Odamlarga foydali inson bo'lishlik ham riyozatga kiradi. Faqat u odamlarga qilayotgan xizmatingizda Allohning roziligidan boshqa narsani maqsad qilmang. Toza jasad, pokiza qalb, xolis riyozat, oliy himmat, quloq tutishlik mana shular maxfi ilmning ayrim shartlari. Payg'ambarimiz aytibdilar: "Man amila bima alima." Kim o'rgangan, bilgan ilmiga amal qilsa, avrasohullohu ilma ma lam ya'lam. Alloh bu banda bilmagan ilmlarni joylab qo'yadi qalbiga. Astagfirullah billah. Ya ayyuhallazina amanu in tattaqulloha yaj'al lakum furqonan va yukaffir ankum sayyi'atikum va yaghfir lakum wallohu zul fadlil azim. O'zi mana shu oyat bizga bir umrlik dars. Ey iymon keltirganlar, agar Allohdan taqvo qilsanglar, qo'rqsanglar, har bitta ishingizda, har bitta ishda, savdoda Allohdan qo'rqib yolg'on gapirmayapsiz. Hech kim ko'rmaganda ko'zingiz harom narsadan ko'zingizni tiyyapsiz. Allohdan rosakamiga qo'rqsanglar, har bitta ishingizda nima bor sizlarga? Yaj'allakum furqona. Sizlar uchun furqonni beradi. Nima u? Furqon haq bilan nohaqni ajratadigan hidoyat. Alloh nurni beradi. Furqonni ulamolar nur deydi. Ki ana shu furqon bilan Alloh taolo sizga oqni oqligini ko'rsatadi, qorani qoraligini ko'rsatadi. Ziyofatga keldingiz, o'tirdingiz, oldingizda dasturxon turibdi. Shapshet o'chib qoldi, qop qorong'i xona bo'ldi. Dasturxondan biror narsani ola olasizmi? Ko'ra olmaysiz. Bo'lmasam xilma-xil yeydigan narsalar turibdi, meva-cheva turibdi, har xil ranglik, har xil shakllik, har xil bir masofada, likopda, vazada xullas turibdi. Qali qiyom bor, somsa bor, qaymoq bor. Qo'lingizni uzatgani qo'rqasiz. Nimaga? Biror narsani ontarib olmay. Qo'limni qiyomga tiqib olmay. Nima uchun qo'rqyapsiz? Yorug'lik yo'q. Chiroq loppati yongandan keyin mana hamma narsa ko'rinadi. Xuddi shunga o'xshagandek, agar siz Allohdan taqvo qilsangiz, Alloh sizga furqonni beradi, nurni beradi, uni nurida hamma narsani o'zining rangida ko'rishni boshlaysiz. Nimaga odamlar bir xato ishni qilib, pachaqi chiqib ketganligini ko'rib boshqalari ibrat olmasdan o'sha ishni takrorlayveradi. Ko'rmas, jinni emas. Bir odam zulm qildi, mansabdorida yoki qandaydir qo'lida quvvati bor edi, zulm qildi odamlarga. Haligi odam 1-2 yil o'tgandan keyin halok bo'ldi. Vayron bo'ldi dunyoda. Endi uni orqasidan shu mansabga o'tirayotgan odam ko'rib turib shu ishni yana qilaveradi. Nimaga qilyapti uni, bilasizmi? Mana shu furqon yo'q. Mana shu nur yo'q. Alloh bergan nur bo'lganida to'xta. Mana ishni qildi, oqibati manaqa bo'ldi. Mana odam manday qildi, oqibati bunday bo'ldi. Shuni qilmay deradi. Lekin u nimaga shu gapni aytib o'zini bu ishdan to'xtatmayapti? Nima yo'q? Endi tushunyapsizlarmi nimaga odamlar o'tgan safar bosib turib tarag'ni bosuvdi, yer tarag'di. Sop kelib peshanasiga urdi. Dars olish kerak u inson. Keyin yana xuddi o'sha tarag'ni kelib bosaveradi, yer tarag'di, peshanasiga kalta yeyaveradi. Nimaga bosyapti har safar? Alloh unga mana shu nurni bermadi. O'shuning uchun odamlarda bitta xatoni qilib turib pachaqi chiqdi. Keyin yana shu ishni qilayotganini ko'rib turib hayron bo'lmanglar. Alloh unga shu nurni bermadi. Uni ko'zi ochilmadi. Ey iymon keltirganlar, agar sizlar Allohdan qo'rqsanglar, sizlarga furqonni beradi. Haq bilan nohaq narsani ajratadigan ilmni, nurni beradi. Bizda shu nur bormi, yo'qmi? Bizda shu nur bormi, yo'qmi? Dada, mana sotaylik 300% ekan ishi. Balam bo'lmaydi dedi.
haram bu dedi. Dada, mana qilaylik, qo'y bolam dedi. Haligi bola ko'rdi, hali nuri yo'q. U dadani o'sha nuri peshonasida ko'z ochilib qolgan. Kaltaga yorib, kaltaga yorib, Alloh taolo nurni ochib qo'ygan, qo'y bolam dedi, qima dedi. Ananı qarang yuribdi-yu, mananı qarang yuribdi, tek qo'y dedi. Ko'rasan dedi. Oradan 5-6 yil o'tgandan keyin nima dedi? 20 ga kirgan bola sal ko'cha-ko'yga ahli yetib qoldi, pul topishga ahli yetib qoldi-da. Dada, mana qilib mo biznes qilaylik dedi. Bolam qo'y dedi. Mana qilaylik, bolam qo'y dedi. Xullas onasiga kelib aytadi, dadam hech narsaga ahli yetmaydi dedi. Yuragi ham yo'q, farosati ham yo'q dedi. 30 ga kiradi hali yigit. 30 ga kirib 10 yil yana oshcha yashadi-da. Dadasini aytgan ba'zi narsalarni hayotda ko'rishni boshladi. Dadam ham ahli yetar ekan bu narsalarga deydi. Endi 40 ga kiradi bu yigit. 20 yil yashadi. 20 yoshidan keyin. Qarasa dadasini hamma aytgan gaplari to'g'ri chiqdi. Dadam hamma yo'q deb bilar ekan deganda dadasi o'lib qolgan bo'lar ekan o'sha. Chunki otasi hayot degan darsxonadan dars olib, o'sha nurga ega bo'lib qolgan edi-da. Bu Furqon degan ilmni ulamolar ba'zida nur deyishadi. Ba'zida basirot deyishadi. Ba'zida ilhom deyishadi. Ba'zida hikmat deyishadi. Qo'yingki taqvo qilsiz, bilgan ilmingizga amal qilsiz, Alloh taolo sizga bilmagan ilmingizni o'rgatadi, deyapti. Agar taqvo qilsiz, bilgan ilmingizga amal qilsiz, Alloh taolo sizga Furqonni beradi. Furqon nima ekan? Nur, basirot, ma'rifat, ilhom, hikmat. Ma'rifat, ilhom, basirot, hikmat, nur bularni bari Alloh taolo boyagi oyatda va'da qilgan Furqon deyiladi. Ilm kasbiy bo'ladi yoki ishroqiy bo'ladi. Kasbiy ilmning narxi bu kitob, domla, madrasa, mudorasa, takrorlash, yodlash, ekzamen topshirishlik. Ishroqiy ilmchi. Ishroqiy ilmning narxi nima? Mana shu darsimizda shuni suhbat qilmoqchimiz birodarlar. Agar seni birodar qalbingda gina kudurat turgan bo'lsa, hasad bo'lsa, kibr bo'lsa, bunaqa qalbga Alloh taolo o'zini bu nurini ato qilmaydi. Bunaqa qalbga Alloh taolo hech qachon nazar solmaydi, tajalli qilmaydi. Bunday qalb egasiga Allohning tuhfasi berilmaydi. Qalbing Robbing uyi bo'lish uchun uni tozala. Agar ana shu nurga ega bo'lishini xohlaydigan bo'lsang, qalbingni pokiza qil. Jasad toza bo'lsin, rizqing halol bo'lsin, luqming toza bo'lsin. Agar kasbing halol bo'lsa, jasading toza bo'lsa, nafil amallar bilan mashg'ul bo'l. Kasbingiz halol bo'ldi, jasadingiz toza bo'ldi, qalbingiz toza bo'ldi, endi nafil amallarni ko'paytiring. An Abi Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu anna Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam qala Allohu ta'ala Man ada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Hadisi qudusi. Kim menga do'st bo'lgan bandamga dushmanlik qilsa, taqiq men u odamga urush e'lon qilaman. Olimlar Allohning valilarimi, valilar emasmi? Olimlarni g'ibat qilmanglar. Olimlarni go'shini yemanglar. Ilmli odamlar haqida yomon gapirmanglar. Gapirsanglar yaxshi gapiringlar, bo'lmasam umuman gapirmanglar. Kim mening do'stimga, deyapti Alloh taolo, adovat qilsa, taqiq bu odamga qarshi men urush e'lon qilaman. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Banda menga men unga farz qilgan amallarni qilgandek boshqa amallar bilan yaqin bo'la olmaydi. Ya'ni Alloh taologa mahbub bo'lishligini, Allohga yaqin bo'lishlik uchun birinchi navbatda farzlarni bajarishlik kerak. Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Banda nafil amallarni qilib menga yaqinlashib kelaveradi, nafil amalni qilib yaqinlashib kelaveradi, to shu bandani yaxshi ko'rib qolaman. Nafil amalni ko'p qilgan bandani Alloh yaxshi ko'raman, deyapti. Endi yaxshi ko'rib qolsa nima bo'ladi? Fa iza ahbabtuhu, agar shu bandani yaxshi ko'rib qolsam, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Shu bandaning eshitadigan quloqi o'zim bo'laman. Va basaruhu allazi yubsiru bihi. Shu banda ko'radigan ko'zi men bo'laman. Va yadahu allati yabtishu biha.
Şu bende üşleyedigen, işletadigen kolu men bolaman. Varijlahu lati yemşi biha. Şu bende yuradigen ayağı men bolaman. Nima degani bu? Allah yomon ko'rgan narsani ko'zi yomon ko'radigan bo'lib qoladi. Allohga yoqmaydigan so'zlarni quloqqa eshitishni xolamay qoladi. Allohga yoqmagan narsani qilmaydi qo'li bilan, Allohga yoqmagan joyga bormaydi oyog'i bilan. Endi shu ishlarni qilsa, yaxshi ko'rib qolsam nima bo'ladi? Va in salani la utiyanna. Agar shu bandan mendan so'rasa, aniq ato qilaman. Va in ista'ada bi a'tuhu. Agar panoh tilasa mendan, albatta panoh beraman. Tushunarlimi? Nafil amallarni ko'p qilishlik Allohning muhabbatiga sabab. Sunnatni ko'proq o'qinglar birodarlar. Nafil bo'lgan zikrlarni ko'proq aytib yuraylik birodarlar. Bu Alloh taoloni siz bilan bizga bo'lgan muhabbatini kelishiga sabab bo'ladi. Endi Alloh sizni yaxshi ko'rib qoladigan bo'lsa, siz ikki dunyoda yutdingiz. Ma'rifat, ilhom, basiro, hikmat, nur deb atalgan ilmga, Furqonga yetishga harismisan? Unday bo'lsa narxini to'la. Uni narxi nima ekan? Toza jasad, pokiza qalb. Harom xarishdan, harom luqmalardan toza bo'lgan jasad, gina, kudurat, hasad, adovat degan kasallardan pokiza qalb. Bismillahirrohmanirrohim. Biz oshkora va maxfi ilmni suhbat qildik. Oshkora ilm bu inson o'qib, o'rganib, ko'rib, kuzatib, eshitib, fikr qilib topadigan ilm. Endi maxfi ilm Alloh tomonidan insonlarning qalbiga beriladigan Alloh taoloning in'omiki hammaga berilmaydi. Bu ilmga ega bo'lishlik uchun riyozat kerak. Oshkora ilmni o'rganishlik uchun kitob kerak, domla kerak, takror kerak, yodlash kerak, mutolaa kerak, ekzamen kerak. Mana shu mehnatni qilsak bu ilm bizga yuqadi va mana shu mehnatimizning samarasi miyamizda qoladi. Ammo Alloh taoloni tanitadigan maxfi ilmni o'rganishlik uchun birodarlar bu narsalar kifoya qilmaydi. Insonga riyozat kerak. Riyozat bu inson o'zini, nafsini, jonini u xohlayotgan narsalardan tiyishligi, jonini qiynashligi, jonini mehnatga solishligi, shariy hukmlarni ado qilishlikka majbur qilishligi. Riyozat. Bu odamlar ko'rish uchun qilinadigan amal emas. Odamlar bilib qo'yish uchun tutiladigan roza, odamlar ko'rib qo'ysin deb o'qiladigan namoz, odamlar xabardor bo'lsin deb qilinadigan saxovat emas. Riyozat hech kimga ko'rsatilmasdan qilinadi. Xolis Alloh uchun qilinsa, mana shu ish shunda riyozat deyiladi. Xolis ihson qildingiz, hech kimga bildirmadingiz, biroq maqtamadi. Keyin takror qilishlik qiyin bo'ladi. Ha, oshkora qilganingizda sizni yana shu ishni davom etkizib ketishingizga turtki bo'ladigan odamlarning duosi bo'ladi, odamlarning ko'z yoshlari bo'ladi, odamlar qilgan yaxshiligingizni ko'rib yig'laydi. Bu sizni keyin shu ishni yana qilishlikka undaydigan omil. Ammo xuddi shu ishni hech kimga ko'rsatmasdan qilsangiz, bo'yingizni ilhomlantiradigan, shijoatlantiradigan narsalar yo'q bo'lsa odamlar tomonidan, yana takror shu narsani qilishlik qiyin bo'ladi. Demek xolis Alloh uchun qilingan bo'lsa riyozat, yana davom etkizaverasiz bu ishni. Pokiza qalb, toza jasad Alloh uchun xolis riyozatda bo'lish kerak. Toza jasad, harom luqmadan pokiza, toza qalb, gina, kudurat, adovat, g'ibat, qalb kasallardan pok bo'lasiz. Alloh uchun xolis riyozat, shundan keyin oliy himmat kerak. Munofiqlardan namoz o'qishgan birodarlar. Ammo ular namozga yalqovlik bilan turishgan, odamlarga ko'z-ko'z qilishlik uchun riyoga namoz o'qishgan, Alloh taoloni ko'p zikr qilishmagan va muhabbatsiz o'qishgan namozni. Qarang, namozni o'qiyapti. Biz ham o'qiyapmiz. Lekin mu'min odamni, Allohga oshiq bo'lgan mu'min bandani namozi bilan munofiqning namozini farqi bor. Biz qalbini bilmaymiz. Masjidga kirib namoz o'qib chiqib ketaveradi, bir xil deyaveramiz hammani. Ammo aslida bir xil bo'lmaydi odamlar. Oliy himmat bilan namoz o'qiysan, xolis bo'lasan, shunda Alloh senga boshqalarga bermagan narsani beradi, boshqalarga eshittirmagan narsani eshittiradi, boshqalarga ko'rsatmagan narsani seni ko'zingga ko'rsatadi. Hanzala radhiyallohu anhu ko'chaga chiqdi. Munofiq bo'lib qoldi Hanzala
Munofiq bo'lib qoldi, hanzalarda baqirib qoldi. Abu Bakr Siddiq ko'rib roziyallohu anhu, nimaga bunaqa deyapsiz dedi. Aytdiki, Rasulullohning huzurida turganimda bir boshqacha holatda bo'laman. Rag'bati oxiratga bir kuchli, Allohga muhabbati bir balad bo'lgan, ko'tarilgan yuksak holatda. Uyimga kirganimda boshqacha bo'lib qolaman. Munofiq bo'lib qolmadimmikin deb xavotir olib chiqdi. Abu Bakr Siddiq eshitib turib, menda ham shunaqa bo'ladi dedi. Bizda ham shunaqa bo'ladi. Allohning zikri, nafsimizni tarbiyasi, tazkiyatun nafs haqida eshitganimizni qalblarimiz boshqacha holatda bo'ladi. Lekin uyga borganda boshqacha bo'lib qolamiz. Abu Bakr Siddiq ham menda ham shunaqa bo'ladi dedi. Yuring Rasulullohning oldiga. Kelib Rasulullohga holatini aytishdi. Shunda Rasululloh aytdilar: "Law annakum takununa ala kulli halin ala al-hali allati antum alayha indi, lasafahatkum al-malaikatu bi-akufihim va lazaratkum fi buyutikum." Rasululloh aytdilar: "Agar sizlar har bir holatingizda meni oldimda turgandagi holatda bo'la olganingizda edi, maloikalar sizlar bilan qo'l berib ko'rishgan va sizlarni uylaringizda ziyorat qilgan bo'lar edilar." Rasulullohni oldi turgan paytda iymoni qanaqa bir ko'tarilgan, iymoni bir oliy maqomga yetgan. Agar doim shunaqa yura olganinglarda farishtalarni ko'rardinglar. Ular kelib qo'lini berib ko'rishar edi, uylarga borib ziyorat qilardi. Demak, insonni ruhiy holati, iymoniy holati mana shunga ko'tarilib tushib turar ekan. Gohida yuksalar ekan, gohida pasayar ekan, susayar ekan. Gina kudoratdan, hasaddan, kibrdan, xudbinligidan pok bo'lgan qalb. Harom luqmadan, harom moldan toza jasad. Oliy himmat, itoat, riyozat. Agar mana shu narsalar sen bilan menda bo'lsa birodar, Alloh azza va jalla o'zining ahboblariga, habiblariga, do'stlariga bergan shu maxfiy ilmni beradi, senga ham nasiba beriladi. Himmat. Himmat nima degani? Sahovat, to'g'rimi? Himmat nima? Bizda oliy himmat inson desa faqat nima tushuniladi? Sahovat tushuniladi. Ha, demak faqatgina boy odam oliy himmat bo'lishi mumkin ekan unda. Ulul himma deyiladi arab tilida, oliy himmatlik. Bizda tushunchada oliy himmat faqat boylar bo'lish kerak, kambag'allar, to'g'ri, masalan, faqat pulga taqalsa oliy himmatlik. Kambag'allarda bunga imkoniyat yo'q. Birodalar, oliy himmat degani oldingizga yuksak, oliy maqsadni qo'yishlik. Masalan, kurashdan rayon chempioni bo'lsam bo'ldi dedimi bittasi? Bu oliy himmat emas bu. Olimpiyskiy o'yinlarda, olimpiya o'yinlarida men birinchi o'rinda olaman desa mana shu oliy himmat bo'ladi. Oliy himmat maqsadni eng oliysini ko'zlashlik. Sport bo'lsin, tijorat bo'lsin, ilm bo'lsin, hunar bo'lsin, siz yetishingiz mumkin bo'lgan eng oliy maqsadni ko'zlashlik oliy himmatli deyiladi. Anbiyolarning himmati ikki narsaga taalluq topgan. Birinchisi al-aliyul a'la bo'lgan Alloh taologa taalluq topgan hamda haloyiqning salohiyatiga taalluq topgan. Martabangiz qanchalar yuksalgani sari himmatingizni doirasi ham kengayib boradi. Martabangiz Allohning huzurida martabangiz qanchalar yuksalgan sari himmatingizni doirasi shunaqa kengayib boradi. Ya'ni misol bir baland toqqa ko'tarilishni boshladingiz. Ko'tarilganingiz sari ko'zingiz kengroq maydonni ko'radigan bo'ladi. Ko'tarilganingiz sari maydon kengayaveradi. Tog'ni cho'qqisiga chiqqaningizda esa juda ham katta masofani ko'rasiz. Xuddi shunga o'xshagandek, Allohga yaqin bo'lganingiz sari birodar, himmatingiz doirasi kengayib boraveradi. Allohga yaqin banda dunyoda mayda-chuyda masalalar bilan ovora bo'lmaydi. Kelib ketadigan o'tkinchi dunyoni matohiga siqilavermaydi. Hayotini dunyoni arzimagan matohiga sarf qilavermaydi. Allohning rizosi degan niyatni, himmatni, maqsadni oldiga qo'ygan bo'lsa, bu yoqidagi narsalarga parvo qilmaydi. Oliy himmat nima ekan? Oliy maqsadni oldiga qo'yishlik. Allohdan uzoqlashganingiz sari pastlab borasiz. Binobarin ko'radigan doirangiz ham torayib boradi, yerga tushganingizdan keyin oldingizdagi narsadan boshqa narsani ko'rmay qo'yasiz. Himmati oliy bo'lmagan insonning g'ami nima? Uyim, joyim, pulim,
qornim, huzur halovatim. Ne halim yaxshi. Boshqalardan ishim nima? Mana shu himmatsiz odamni ishi. Ko'chani boshda aroq sotyapti. Menga nima? Menga tegmayapti-yu. Mana shu himmati yo'q odam bo'ladi. Qo'shni namozga chiqmayapti, taravaga chiqmayapti, qo'shni jumaga chiqmayapti. Menga nima? O'zim yaxshiman-u. Yo'q, oliy himmat unaqadan bo'lmaydi. Yaxshi gapiradi. Jumadan avval olib borib, yur, ikkita somsa beraman dedi, to'r masjidga olib keladi. Yo'lini qiladi shu jumaga olib kelishlikka. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Abu Zar G'ofori roziyallohu anhu dan rivoyatda, "Inni ara ma la taraun va asma'u ma la tasma'un." Men deyaptilar Rasululloh, sizlar ko'rmagan narsani ko'raman, sizlar eshitmagan narsani eshitaman. Nima uchun? Chunki u zot oliy himmat egasi. Yer yuzida bo'lishi mumkin bo'lgan eng oliy himmatning egasi. U zot sallallohu alayhi vasallam Allohni rozi qilishlik maqsadi. Bitta maqsad shu. Shuning uchun Alloh taolo bu bandaga boshqalarga bildirmagan, boshqalarga ko'rsatmagan, boshqalarga eshittirmagan narsani eshittirdi. Aytyapti-ku, sizlar ko'rmagan narsani ko'raman, sizlar eshitmagan narsani eshitaman. Himmati oliy bo'lgan inson qanaqa bo'ladi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Toifga chiqib, toshboron bo'lib qaytdilar. Toshboron qilishdi, xorlashdi. Qurayshning sayyidiga shunaqa muomala qilishdi. Rahmatan lil alamin bo'lgan payg'ambarga shunaqa muomala qilishdi. Uzot sallallohu alayhi vasallam parvo qilmayaptilar. Ularda qarg'ash ulardan xafa bo'lish emas, aksincha aytayaptilarki, Allohumma hidi qawmi innahum la ya'lamun. Parvardigor qavmimni kechirgan, bular nima qilayotganini bilishmayapti. Agar siz himmatingiz oliy bo'lsa, Allohning nazrida hurmatingiz baland bo'lsa, yomon ko'rmaysiz, rahmingiz keladi. Payg'ambarimiz toshburon qilganlarni, toshburon qilgan mushriklarni payg'ambarimiz qarg'amasdan, parvardigor qavmim deyapti. Arabidada ular qavmim, ularni kechirgan, zero ular nima qilayotganini bilmayapti. O'zingizni bilib qo'ying, qaysi maqomdasiz? Yomon ko'ryapsizlarmi fosiq fojir yurganlarni yoki rahminglar kelyaptimi? Agar faqat yomon ko'rayotgan bo'lsak, hali biz ancha past darajada ekanmiz. Endi rahmimiz kelishni boshlaganda, demak ko'tarilgan bo'lamiz. Har bitta mahluqqa nisbatan qalbingda shafqatni his qilmayotgan bo'lsang, bilginki bu yomon martaba. Ilhom. Bu xos fahm, xos farosat. Ilhom. Nima bu? Ilhom xolis qilingan ibodatning mevasi. Ilhom nima? Ilhom Alloh bilan sodiq bo'lganingning mevasi. Birodarlar, Allohning kitobini anglashlik ulug' ne'mat. Oyatlarini haqiqatini tushunishlik, sahih dalolatini bilishlik bu ulug' in'om. Mana amila bima alima awrasahullohu ilma ma lam ya'lam. Kim bilgan ilmiga amal qilsa, Alloh unga u bilmagan narsalarning ilmini ato qiladi. Mana shu darsimizni va bundan keyingi ko'p darslarimizning birodarlar mavzusi mana shu hadis atrofida. Bilgan ilmimizga amal qilib olaylik-da, Alloh taolo qolgan biz bilmayotgan narsalarni o'rgatadi. Agar inson jasadi harom muhammadan pokiza bo'lmasa, qalbi gina kudurat, shunga o'xshagan qalb kasallardan omonda bo'lmasa, qalbida haloyiqqa nasihat, shafqat bo'lmasa, riyozat bo'lmasa, xolis ibodat bo'lmasa, bu ilmdan umidvor bo'lmasin. Oshkor ilmni o'rganamiz, halol haromni o'rganamiz, unga amal qilamiz va biz hozir aytgan narsalarni qo'shamiz, shunda siz bilan bizga Alloh taolo ana shu ilmini ato qiladi. Basira. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Qul hadihi sabili ad'u ilallohi ala basiratin." Ey Muhammad alayhisalom ayting, mana shu islom mening yo'lim. Allohga da'vat qilaman basiratga ko'ra. Basiro nima? Kimdir Allohning diniga shu basirosiz da'vat qilayotgan bo'lsa, mana shu oyatning nassiga dalolatiga ko'ra bunday odam Rasulullohga tobe emasligi ma'lum bo'ladi. Basiro nima? Basiro murod maqsadni anglashlik. Bu borliqdagi vujudimizning daqiq falsafasini bilishlik. Basiro nima? Hayotning haqiqatini bilishlik. Basiro nima?
insonning bu hayotga kelishlik sirini bilishlik. Basira nima? Koinot, hayot va inson haqidagi haqiqatni bilishing. Basira nima? Qayerdan kelding, qayerga ketasan, dunyo hayotidagi eng katta yutuq nima? Shuni bilishing. Sen dunyoda qilishing mumkin bo'lgan eng katta yaxshilik nima? Mana shu basironi nimaligini tushunishliging. Dinga da'vat qilyapti, dinda orqada maqsadini tushunmaydi. Hikmatini tushunmaydi, dinga da'vat qilaveradi. Va uning da'vati teskari natijani berib turaveradi. Mana shu dinni orqasida ko'zlangan maqsadni, hikmatni tushunishlik birodarlar nima deylar ekan? Basiro deylar ekan. Hikmat. Hikmat haqida shoshilmasdan fikr qilishimiz kerak. Astagfirullah. Yu'til hikmata man yasha va man yu'tal hikmata faqad utiya khayran katira. Alloh taolo hikmatni o'zi xohlagan bandaga ato qiladi. Endi Alloh kimga shu hikmatni ato qilgan bo'lsa, juda ham katta xayriyatni, juda ham katta yaxshilikni beribdi. Hikmat Qur'onda ikki xil keladi. Mufrad alohida holatda keladi va kitob so'ziga ulanib keladi. Agar hikmat so'zi alohida kelsa, uni ma'nosi bir xil. Agar hikmat so'zi kitob so'ziga ulanib kelsa, ma'nosi yana bir xil. Agar hikmat so'zi alohida kelsa, u nubuvvat ma'nosida bo'ladi. Ibn Abbos aytadi, Qur'on ilmi, uning nosixi va mansuxi, muhkami mutashobihi, avvali keyini, haloli va haromi, shunga o'xshagan narsalar hikmat deydi. Zahok aytadi. Hikmat Qur'on va uni fahmlash. Mujohid aytadi. Hikmat Qur'on, ilm va fiqh. Ayrim ulamolar aytadi. Hikmat so'z va amaldagi to'g'rilik, savob. Yana aytiladi. Hikmat nima? Har bitta narsaning ma'nosini va uni haqiqatini tushunishlik. Hasan aytadi. Hikmat dinda qo'rquvchi bo'lishga olib boradigan narsa. Agar hikmat so'zi kitob so'zi bilan birga kelgan bo'lsa, bu o'rinda sunnatni bildiradi. Yu'allimuhumul kitoba val hikma. Ularga kitobni va hikmatni o'rgatadi. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning asosiy vazifasi odamlarga ular uchun nozil bo'lgan narsani bayon qilib berishlik. Hikmat haqida aytilgan eng go'zal ta'riflardan biri Imom Mujohidning so'zi bo'ladi. Hikmat nima? Hikmat haqni tanish va unga amal qilish. Haqni tanish va unga amal qilish. Shu odam hikmatli odam, shu odam hakim odam bo'ladi. Chunki inson haqni tanib turib amal qilmayotgan bo'lishi mumkin-da. Yoki bo'lmasam, haqni tanimadi, lekin amal qilyapman deb o'ylaydi. Siz hakimmisiz? Sizda hikmat bormi? İkita narsa bo'lish kerak. Haqni taning va unga amal qiling. Hikmat ikki xil bo'ladi. Ilmiy hikmat, amaliy hikmat. Ishlarning botiniga qarash, oqibatini ko'rish, satrlar orasini anglash, dalolatlarni tushunishlik, maqsadni anglash, natijalarni bilish bu ilmiy hikmat. Ana shu ishlarning botiniga qarash, oqibatini ko'rish, satrlar orasidagi narsani anglash, dalolatini tushunish, maqsadni bilish, natijadan xabardor bo'lish. Amaliy hikmat nima? Har bir narsani o'zining o'rniga qo'yish, o'zining hajmiga qo'yish, qo'shmasdan, oshirmasdan, kamaytirmasdan, shoshiltirmasdan, kechiktirmasdan vaqtida qilish. Hikmat kerakli ishni chiroyli suratda vaqtida bajarishga aytiladi. Kerakli ishni hamma ishni emas, kerakli ishni chiroyli suratda, eplama emas, chiroyli suratda va har qachon emas, vaqtida bajarish. Hattoki birodarlar, o'rganilgan har bitta narsani aytaverish ham hikmatsizlik. Nima degani bu? Kitobda o'qidingiz, ilmdan xabardor bo'ldingiz, ammo bu qavm ko'tara olmaydi uni hozir. Uni aytib bo'lmaydi. O'qigan, o'rgangan ilmingizni hammasini gapiraverish ham hikmat emas, chunki bir majlis bor, A'ni ko'tara olmaydi. Ikkinchi majlis bor, B'ni ko'tara olmaydi. Aytdik-ku, da'vatdagi hikmat kimga, nimani, qayerda, qachon, qanday qilib gapirishni bilish da'vatning hikmati.
Man talaba şey'a qabla avanihi uqiba bi halmanihi. Mana şu yoshlarga tegishli narsa, ozgina kitob o'qidik, sal gapirishni o'rgandik, ozgina ilmdan xabardor bo'ldik, 5-10 ta odam orqamizdan ertishdi. O'zimizni olim his qilib qoldik. Rahbarlikni, boshliqlikni, shaharni domlasi bo'lishiga da'vo qilib qolamiz. Hikmat aytilyapti. Kim bir narsani talab qilsa, u narsaning hali vaqti kelmasdan turib, o'sha narsadan mahrum bo'lishligi bilan balolanadi. Hikmat nima? Hikmat kimga, nimani, qayerda, qachon va qanday qilib aytishni bilishlik. Ahmadga falon narsani aytish kerak, ammo Zaydga bu narsani aytib bo'lmaydi. Endi hikmatni qarshisida nima turadi? Hamoqat turadi. Ahmoqlik turadi, tentaklik turadi. Bu darsimizdan ko'zlagan maqsadimiz ilm olinglar deb qo'yishlar emas. Ilmga undab qo'yishgina emas, balki ilmni ziyoda qilishga undash. Yana bilmagan narsang haqidagi ilm hikmat deyiladi. Qarang, nimaga kofirlarning g'arbda hayoti zo'r, musulmonlarning hayoti nochor? Mana buni hikmatini tushunmaysiz. Buni sirini hikmatini tushunmaysiz. Orqasidagi hikmatni tushunmaganligingiz uchun siz hali yerda o'ylanib, siqilib bo'g'ilib yurasiz. Shu savolni beradi. Nimaga musulmonlar Allohning aziz bandalari bo'lsa, musulmonlar orqada qoloq desa hali yerda innomay qolasiz. Endi qarab turing. Agar sizni nazaringizda bir inson boy badalot yashayotgan bo'lsa, demak Alloh uni yaxshi ko'rgan bo'ladi. Agar kambag'al bo'lsa, buni aksimi? Agar shunday fikrda turgan bo'lsangiz, sizda ham hikmat yo'q ekan. Chunki Alloh bir bandani yaxshi ko'rganligini belgisi bu dunyo matohi emas. Fir'avnga o'zini zamonidagi eng katta saltanat berildi. Yaxshi ko'ramidi Alloh Fir'avnni. Lekin bu yerda Qorun Musa alayhisalom qavmidan kofir edi. Eng katta boylikni berdi zamonasidagi. Nima? Alloh Qorunni yaxshi ko'ramidi? Yo'q. Ha, endi tushundingiz hikmatni. Alloh dunyoni berganligi shu bandani yaxshi ko'rganligi emas ekan. Alloh yaxshi ko'rgan bandasiga nimani beradi? Walamma balagha ashuddahu ataynahu hukman va ilma kadzalika najzil muhsinin. Qachonki u balog'atga yetgach, biz unga hikmatni va ilmni ato qildik. Biz muhsin bo'lgan bandalarimizni shunday mukofotlaymiz. Yaxshi ko'rgan bandasiga ilm berar ekan, hikmat berar ekan. Muhsin bo'l, senga ham shu hikmatni Alloh taolo ato qiladi. Chunki qo'lingdagi dunyoing har qancha katta bo'lmasin birodar, o'lganingda ajraysan. Dunyoing qoladi. Ammo ilm hikmating bo'lsa, ilm va hikmating bo'lsa, o'lganingda ham bu narsa senga asqotadi. Sen bilan qabringa ham kiradi bu ilming, hikmating. Oxiratda ham seni yoningda turadi. Eng oliy martaba birodarlar, ilm martabasi. Alloh taoloni tanishga olib boradigan eng ulug' martaba. Agar Allohni tanigan bo'lsang, sen hamma narsani taniring. Alloh taolo aytadi: "Ya ibn Adam, utlubni tajidni." Ey odam bolasi, meni izla, topasan. Faida vajattani vajatta kulla shay. Agar meni topsang, hamma narsani topding. Agar meni topa olmasang, hech narsani topa olmading. Men senga hamma narsadan ko'ra mahbubroqman. Kim aytayapti buni? Meni topsang, hech narsani yo'qotmading. Meni topsang, hech narsani yutkizmading. Agar meni topmagan bo'lsang, biror narsaga ega bo'lganing yo'q. Ali ibn Abi Talib aytadi: "Aqli bor inson o'ylab ko'rsin. Alloh taolo Muhammad alayhisalomga dunyo matohini bermagan vaqtida Muhammad alayhisalomni Alloh xor qildimi yoki uzotga ikrom ko'rsatdimi? Bermaganda aziz qildimi, xor qildimi? Aziz qildimi? Agar kimdir xor qildi desa, aniq yolg'on gapiribdi. Agar ikrom ko'rsatdi desa, va bu to'g'ri gap. Agar Alloh payg'ambarimizga dunyo matohini bermasdan payg'ambarimizga ikrom ko'rsatdi desa, dunyo matohidan boshqa narsani olmagan odamni Alloh xor qildi degani bo'ladi. Tushundingizmi? Qo'lida dunyo matohidan boshqa hech narsa yo'q, na iymon bor, na solih amali bor.
Agar faqat dunyo matohi qo'lida turib boshqa hech narsasi bo'lmasa, Alloh shu bandani nima qildi? Alloh bu bandani xor qildi. Muhammad alayhisalom 25 yoshida o'zidan 15 yosh katta bo'lgan Xadicha onamizga uylandi. 25 yil hayot kechirdi mana shu onamiz bilan. Payg'ambarimiz boymas edi. Uyi kichkina, dunyo matohi yo'q. Lekin maqsad u dunyo matohi emas edi-da, o'shuning uchun saodatli edi u zot sallallohu alayhi vasallam. Dunyoga kelishdagi asosiy maqsadni anglash kerak birodarlar. Asosiy hikmat shu. Allohni topgan banda nimani yo'qotibdi? Allohni topmagan banda nimani topibdi? Bechora dunyo ahlilari dunyoga kelib ketishdi, lekin dunyodagi eng shirin narsani, eng go'zal narsani totishmadi, bilishmadi. Nima edi u? Allohni tanish edi, unga oshiq bo'lish edi, unga intilish edi. Birodarlar, bu darsimizda faqatgina ilm olinglar demoqchi emasmiz. Aytmoqchi bo'lganimiz, ilmni ziyoda qiling. Jannat eshiklari ochiq. Unga harakat qilgan odamlar uchun u eshik ochiq. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ishtaqtu li ahbabi." Ahboblarimni, ya'ni qalbimga mahbub bo'lgan ummatlarimni ko'rishlikka mushtoq bo'ldim dedilar. Sahobalar: "Avvalasna ahbabuka?" Axir biz sizni qalbingizga mahbub bo'lgan odamlar emasmizmi? Biz sizni habiblaringiz emasmizmi? Rasul aytdilar: "La, antum ashabi." Sizlar meni ashoblarimsizlar, ham suhbatlarimsizlar. Ahbabi unasun ya'tuna fi oxiriz zaman. Mening mahbublarim, mening ahboblarim oxir zamonda kelishadi. Al-qobidu minhum ala diniki ka qobidi ala jamr. Ulardan dinini mahkam ushlagan odam xuddi cho'g'ni ushlagan odamdek bo'lib qoladi. Ajruhum ka ajri sab'in. Ularning ajri 70 ta odamning ajrichalik bo'ladi. Sahobalar: "Ularning 70 tasining ajri bizi bittamizni ajrimizchalik bo'ladimi? Yoki ularning bittasini ajri bizi sahobalarning 70 tamizni ajrimizchalik bo'ladimi?" deganida, "Ularning bittasining ajri sizlarning 70 tinglarning ajri bilan teng bo'ladi" dedi. Nimaga? Nimaga deb so'rash sahobalar? Aytdilarki: "Li'annakum tajiduna 'alal khayri mi'wanan va la yajidun." Chunki sizlar haqni ustida yordamchilar bor. Men turibman sizlarga yordamchi bo'lib haqni ustida. Ular haqni ustida turganida ularga yordamchi bo'lmaydi. Men vafot etgan bo'laman dedi. Ana shu uzotning ahboblaridan bo'lishiga Alloh taolo hammamizga nasib qilsin. Bu narsa birodarlar faqatgina ilm bilan yo'l, ilm yo'li bilan bo'ladi. İlim yo'li bilan bo'ladi, ilm yo'li bilan bo'ladi. İlmimiz qancha ko'paygan sari, basiratni, hikmatni tushunganimiz sari, Parvardigorimizga darajamiz ko'tarilib yaqin bo'lganimiz sari himmatimiz oliy bo'ladi. Va boshqalar ko'rmagan narsani ko'ramiz. Boshqalar tushunmagan narsani tushunamiz. Boshqalarga Alloh bildirmagan narsalarni bilamiz. Alloh azza va jalla barchalarimizni ana shu ilmdan, hikmatdan, basirotdan bahramand qilgan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.